Hammaga assalomu alaykum do'stlar, yana sizlar bilan yana o'sha men Abu Gaming do'stlar. Bu videoda biz ya'ni parkur qo'shgan. Mana bunaqa to'g'ri noto'g'ri o'yin o'ynaymiz. Bu safar bitta o'zim bo'lmayman, sherigim ham bor. Sherigim qani? Javohir. Qani sen? Assalomu alaykum. Qani salom berib qo'ydi sizlarga. Xullas, mana shu yerda uchishimiz qara, qani boshladik unda. O'zi yurban bo'ldim. Qayerdasan? Hozir. Boshida emasmisan? Yo'q. Oxirgilar. Ichida qoldim. Ketdim. Mana yerda masalan kutib turarmi? Nerede? O'taveraymi? Uy, to'g'ri. To'g'ri. A, tushib ketdim. Qani sen birga boshlaylik unda. Ey do'stlar, pulim yo'q meni, короче. İyi. Tushib ketib qolganman. Qani tushdingmi? Bu yoqqa birga boshlaymiz. Qani sen? Ben haligi okey turganman. Qani qaysi? Ko'rmadingmi hali meni? Yo'q. Qani unda hamma ketaversinchi. Uchib ketdingmi? Ha, yurdim, qani sen? Seni ko'rmayaptim tegavatsam. Ya, mana shu yerda dom tushib ketganda. Qo'y, orqaga qaytib chiqani birga boshlaymiz. O'zi birinchisida o'tolmayaptim. Unimsan, ana ekan. Mana man. Avtomat turibdi. Tushib ketdim. X'danmi, X'danmi? X'dan ha. O'tday turganimda birdandan tushib ketdim. Sakrama tursam. Yana tushib ketding. Yo'q. Ya yana tushib ketdim. Mana 50 marta tushib ketatdim. Men qo'lim singan-ku. Do'stlar. Qo'li sinib ketdi. Shular bilan yursa, o'rnidan o'tib ketishar. Tez sakra. Sakra, iyi tushib ket. Sakra. İyi bu yoqqa. Bu yoqqa bo'ladi. Ichining o'sha bu ham. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, iltimos. Uy, men ancha o'tib ketdim. Oy, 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 ne yaxshilab o'ylab qadam bosishim kerak. Men ancha oldin 43% man hozircha. Uy, tushib ketadi dedim. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Uy, o'sha 49%. Sakranglar bitani. Sakra bitani. Voy, eqa. Bu yoqqa bo'lsa kerak. Qayerga yuramiz, tavakkal. Yo'q, to'pdan uka. Lekin o'zi o'lib ketdi. Men o'ylab qadam bosaman, короче. U meni opacha topdi. Yur. Desak sakrasa opacha zo'r topar ekansan. To'pganimda to'psaman tushib ketyaptim. Yo'q. O'tingna bitani. O'taman, bular bilan qaytib ketaman. Voy, to'g'rimizda turgan qiz kelib bizni olib ketib qoldi. Voy. Voy, bilyapti bu qiz cho'ta qadam bilarkin-a. Vertolyot bor ekan, 5 millionlik. Voy, men deyarli o'tdim. Ben hala birdaman. O'zgina qoldi. Tushib ketishimga 73%. Yo, ma yo, endi o'ylab qadam bosaman, vashshe man o'ylab qadam bosishim kerak. Do'stlar, like bosib qo'ying, iltimos. Ha, albatta do'stlar, haligi kachok bolamiz degan ikkinchi qismini chiqarganman, ko'rib like bosib qo'ying. O't bitang, chu duxi kamsalini o't bitang. O'zim ham o'tmaydim degan aytsam. Yana ayqi. Iye, tushib ketaman dedim. Qaqa endi. Tushcha gulom. Shu dana terli ham yenimizda paydo bo'lyapti. Tushib ketadi dedim. Davay yuringni 75%. Oxirgisi, davay yetib boramiz. Давай, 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 yetib olishimiz kerak. Sakrani bittani, u aniq topdi. Короче, eqa bo'ladi 200%. Ana, o'zim topdim. Sakrani bittani bo'ldim, mana shu yoqqa olib keldim. И bu yoqqa ekan yana. 30%. 30%, 82%. Oh my god. Sakran bitta. Bittang sakra. Sakranglar, do'stlar, obuna bo'lib qo'yinglar, obuna bo'linglar. Voy, tushib ketgani 84%. O'sha tushib ketganmanmi? 75 ga keluvdi. Sakrani. Qoldi. Voy, ishonini umuman tushib ketmasligim kerak. Bu yerda orasi ochiq ekan-ku. И ana. Tushib ketyaptim yuryapti. Yo. Sakra, sakra, bittang sakra. Men 84% daman. Ozgina qoldi, bir qadam qoldi, qara, bir qadam, bir qadam. Yo'q, o'ylab qadam bosamiz, o'ylab, o'ylab. Nima qiladi bu man? Kimdir uchish kerak уже bu yerda. U yoqqa ekan shekilli. Man o'yindan chiqib ketdim. Nechi ketasan? Men yutaman hozir. Oh my god. Yur bitta joyga. Chiqib ketdim. Yo, tushib ketdim. Uf, bo'ldi, уже men ham chiqib ketaman. Do'stlar, iloji boricha mashaqqatcha yurdik. To'xtang, tavakkal qilib bitta yutib ko'raychi, o'sha yoqqa yetaveraman. 80 nechadir foiz edim-a. Xuddini o'zingni. Chiqmayolmaysan, man ham qaytadan qo'shilaman. Yo'q, O'zidan men chiqdim. Pauza qilib turaylik. Do'stlar, sizlar bilan futbolni gonka o'ynaymiz. Xullas, mana shu yerda mana aytgan tarafga uchish kerak. Qani bo'lsam, ketdik do'stlar. Hello, hello do'stlar, mana kirib oldik. Voy. Şimdi Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain, Paris topaylik. PSG, PSG. O'ldim. Ha, PSGdaman. Yana qaytadan bo'ldimi? Игра окончена. O'yin tugabdi. Do'stlar, hozir men sizlarga kimni ko'rsataman? Qarani. Su, Messi qoldi. Musor-ku bu. Su, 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 su. Tushib ketib qoldim, ha, Ronaldomi? Nimaga ovoz beraylik? Futbolistiga ovoz beraveraylik. To'xtan, o'zimni holatimga qaytib olay bo'ldi. Voy, qarama o'tib ketdimmi deb xursand bo'lsam. Qanisan? Billa ko'rib olaylik. Qanisan? Yana bo'ldi. Qanisan? Yana man Ronaldo. Mana may, ko'k sochliman mana. Ko'rdingmi? Rafinha pushti. Bo'ldi. Shay. Teng turibmiz. Teng turibmizmi? Men ko'rdingmi? Ronaldo. Man Ronaldo turibdi. Ketdik. Erling Haaland. Haaland. Men Muhammad Salah bilan turdim. Seni kutdim. Senda oldindaman. Son, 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 son. Son qani? Yo, tushib ketdingmi? Ha, lokomotiv. Muhammad Salah eng osoni. Mana. Do'stlar, lak bosib o'yini уже bo'lmaydi o'zi. Lak bosmasani bo'lmaydi. Erling Braut Haaland. Haaland. Oy oy oy. Uch kun. Son, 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 son. Mana shu turaveraylik yana ehtiyot bo'lib. Birinchi o'rin aylandi, ikkinchi o'rin aylandi. Uchinchi o'ringa aniq yetib bora olmayman. Yo'q, yana son. Son. Nimaga tushib ketdim? Sonda turuvdim-ku, kuddina, do'stlar. Nima bu o'yin unaqa qilib qo'yadi, bile. Zaynab ko'rarkan. Ash parkurda oxirigacha o'taman. Dava o'tib bersam, like bosasizlar. Like basinglar endi. O'tdim. Игроки klubini bosdim man. Mana игроки klubi. Futbolchilar va klublar. Do'stlar, o'yinga tushib olding ham deyarli sizlar ham like bosib qo'ying, iltimos. Agar shu yergacha ko'rayotgan bo'lsanglar, hammaga rahmat. Shu yergacha nima qilib ko'ryapsizlar? Yumon donatorlar qara. Atletico Madrid, Atletico, Atletico oq rang. Oq rang. Kutman Atletico. Ozgina qoldi tushib ketishimga. Qaysi yana Atletico, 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 Atletico. Oy oy oy. Masanda oldinda menimcha Karim Benzema. Benzema turdik. Bu ani qanday ulgurdi? Uchib ketdi ani bittasi. Borussia Dortmund qora. Oy oy oy. Ozgina qoldi maqsadga yetishga. Borussia Dortmund, Borussia, Borussia Dortmund. Mana Borussia Dortmundda turibman agar tushirib yuborsa, ishon. Mana Borussia Dortmundda turuvdim o'zim. Men sendan oldin. Manchester United. Yer, Umar, yer, Marra. Marada tushib ketdingmi? Ay, Marrada man. Ey, man bir qadam qolganda o'yin tugab qoldi. Marrada man nima derdi? Sakraydigan bor ekan, man sakramasdan yurib ketibman Marrada. Yo, nima qilgan bu? O'zingni personaji bu. Haaland bola. Qarama o'tib ketayotgandim. Futbolni klub, klubga klub tanladim. Klub yaxshi, ham futbolchilar yomon odam chalg'ityapti. Klub yaxshi. O'sha sochli emas, ha, Ronaldomisan? Ha, bo'ldi, mana kuldim. Milan. Pishdi, Milan, Milan. Yugurma, jinnani yugurib ketgani qara. U, mana men sakradim. Ikkita Holland turibdi, hozir Al Nasr. Al Nasr. Man Realda turibman. Xayr endi. Xayrlashib. Milan. Tushib ketdi hozir bittasi. Desam? Turdi. Yana Milan, Milan, pushti Milan. Yetib borarmikinman jon Milan. Oh. Milan, shu bilan Milan bilan o'tib ketadi shekilli kuni. Mana Milanda turibman. Milanda agar tushirib yuborsa, tushib ketdi, marada qo'ygan deb bittasi. Xo'sh, Al Nasr, Al Nasr, Al Nasr, Al Nasr. Oh, ulgurdim. Zaman degani первый bo'ldi. Real Madrid. Yutdik. 3-chi bo'ldim. 3. Abdurahmon, men 3-chida turdim. O, do'stlar, hech bo'lmasa bir marta bo'lsam yetib bordikmi? Do'stlar, shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz hammangizga rahmat, do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammangizga xayr do'stlar, like ham bosib qo'yinglar, iltimos. Like bosib qo'yinglar. Hammaga xayr.